Ellikqal'a tumani 23. sonli bolalar musiqa va san'at maktabi san'atga qiziquvchi o'quvchilar tahsil olishi mumkin bo'lgan eng namunali san'at maktablaridan biri bo'lib, ayni kunlarda bu yerda yangi o'quv yili uchun qabul jarayonlari davom etmoqda. O'zbek xalqining noyob merosi sifatida shakllanib kelgan milliy mumtoz va zamonaviy musiqa san'atini yanada boyitish, ularni yosh avlod ongiga singdirish bu bebaho boyliklarga chuqur hurmat va havas tuyg'ularini yuksaltirishga o'z hissasini qo'shib kelayotgan maktabning 25 nafar o'qituvchilari o'z mutaxassisligi bo'yicha 201 nafar o'quvchilarga musiqa va san'at sir-asrorlarini o'rgatib kelmoqdalar. Ularning har biri bugun o'zlari qiziqqan san'at yo'nalishlari ning sir-asrorlarini ham nazariy ham amaliy tarzda o'rganib kelishmoqda. Bunda o'quvchilarga ta'lim berish yakka tartibda yoki bir xil yo'nalishda olib boriladi. Hozirgi kunda maktabda musiqa va san'atning 16 ta yo'nalishlarida o'quvchilar tahsil olmoqda. Darhaqiqat, tasviriy san'at yo'nalishida tahsil olayotgan o'quvchi yoshlarning chizgan san'at asarlarini ko'rib insonning ko'zi quvnaydi. Xalq cholg'ulari, an'anaviy xonandalik yo'nalishlari bo'yicha xushovoz xonandalar va kuychilarni tayyorlash maqsadida o'quvchilarning har biri bilan alohida mashg'ulotlar olib borilib, ularning yetuk san'atkor bo'lishlariga o'qituvchilari astoydil harakat qiladilar. Shuningdek, bu yo'nalishlarda ansambl hamda orkestr va xor jamoalari ham tuzilgan bo'lib, turli xil bayram tadbirlarida ajoyib chiqishlar qilib kelishmoqda. An'anaviy va estrada xonandalik yo'nalishi bo'yicha esa ovozini sozlash, qo'shiqni to'g'ri kuylash bo'yicha musiqa asboblari yordamida mashg'ulotlar o'tiladi. Cholg'uvchilar yo'nalishida tahsil olayotgan o'quvchilar ham mustaqil tarzda mashhur kuylarni ijro qilishni o'rganishgan. Shuning uchun ham maktabda barcha shart-sharoitlar yaratilib, musiqa asboblari bilan to'liq ta'minlangan. Bu yerda nafaqat amaliy tarzda, balki nazariy tarzda ham o'quvchi yoshlarga bilimlar berib boriladi. O'qituvchilar o'z ustida yanada ko'proq ishlab, yoshlarga yaxshi ta'lim-tarbiya berish maqsadida bu yerda kitoblardan foydalangan holda bilimlarni oshirib borishadi. Bu yerda tahsil olayotgan san'atning sir-asrorlarini o'rganayotgan haqiqiy iste'dodi bor bo'lgan o'quvchilarning kelajakda orzulari katta. Ular kelajakda el sevgan va el olqishiga sazovor bo'ladigan san'atkor bo'lishni niyat qilganlar va bugun ular maqsadlari sari ustozlari ko'magida qadam tashlamoqda. Bu albatta san'atga qiziqishi yuqori va iste'dodi bor bo'lgan o'quvchilar uchun qulay imkoniyatdir. Mamlakatimizda yoshlarning iste'dodini ro'yobga chiqarishga ustuvor masala sifatida qaralayotgani quvonarlidir.